Assalomu alaykum. Mana bugun 1-iyul, yozning 2-oyi. Seshanba kuni 2025-yil ertalabda O'ptim bozor boshlandi. Anturumlar sherigimizniki, tanishimizniki. 60 ming, 55 ming, 40 ming har xil berilyapti. Mana shularni 45 ming berishdi. Bambuk, katta sanseveriya 95 ming, 45 mingdan mana kichkinalari, sal kattarog'i 55 ming, 50 ming har xil. Ular 60 ming so'm beryapmiz aka. 60 ming so'm beryapmiz. Bitta bambuk 35 mingdan beryapmiz. Ha, zimniy qishda ham qoladi aka. Ha. 50 ming so'm qilib beramiz, ko'p olsangiz 45 ham qilib beramiz. 35 ming beryapmiz buni. Bahira 45 ming kichkinalari. Xvostda ochilganidan chiqib qo'ydik. Mana. Donali bozorga. Dekabrga o'xshab ochiladi ekan. Buni 85 mingdan beryapmiz. Kattasini 180 mingmikan, shunaqa atrofda berilyapti. Hop, bu yerda nima deysiz aka? Yo'q, aji yerda aylanib o'sadi. Ha, mononisini buni 75 ming so'm qo'ydik, 75 ming beryapmiz. Tagi uchtali, uchtali kust. Hanzalar 55 mingdan. Yangi sortlar. Tillansiyalar 35 mingdan. 450 ming beryapmiz. Kichkinasi 15 ming so'm bunisi. Sifat film 70 ming so'm beryapmiz. Bu 110 minglik katta razmeri. Mana dekabris 25 mingdan. Archalar 60 ming so'm. Xo'ya, Xo'yani 65 ming, 70 ming, 55 ming beryapmiz. Har xili bor. Kliyonda 110 ming so'm, 100 ming beryapmiz. U aka 85 ming opa. Mana Hanzalar. Bitta qoldi, 50 ming so'mga beramiz. Reflektor 75 ming, 60 ming, 90 ming, gardeniyalar 40 ming so'mdan. Hop. Bu yerda yana Klion qizili 70 95 ming, 90 ming. 75 mingligini ham chiqmadik. Bu yerda kratonlar 50 mingdan. U Jahongir aka kelibdi. Hozir aka, men hozir kelaman aka. Mana uni 50 ming so'm beryapmiz. Tagi 12 tacha chiqadi. Holati chiroyli. Monstera 100 ming so'm, Madagaskar 75 mingdan. O'syapti, ochilish arafasida. Bunchasi ozgina ozgina ko'rinyapti. 450 ming beryapmiz buni. Mana o'sha mashhur Asqar aka. Asqar akani ham olib qo'y videoga. Klientlar Siren nechi pul edi Asqar aka? 50 ming. Bardoy ochiladiganimi? Shiflerlari 5 ming, 8 ming. Kraton dubali sirasi chiroyli bo'libdi. Oftob ko'rganda bular. Qani ko'rsatingchi ashuni Asqar aka. Yetadi. Oppoq ekan. 70 ming so'm sotibdi mana klientga. Kratoni. Kraton nechi pul edi Asqar aka? Bu kraton. Kraton ham 50 ming ekan. Bengal 15 mingdan jupi Asqar aka. Asqar jupi 15 mingdan bengal. Ha. 5 mingmi? 6 ming ekan. Yong'oq gul deyiladi bu. 25 minglik archalari mana. Bir qarich 25 minglik archalar. 25 ta. Mana kiratonchi? Kirasizga. 30 ming so'm ekan. Benjaminlar 10 ming, 15 mingdan. Mana qorani manaqa matkalarini 50 ming so'm berishyapti. Holati o'ta go'zal. 50 mingdanmidi mola askar aka? 50 ming so'm. Bu bitta kesilgan mayitidan shaxlab chiqyapti. Mana kitayskiy rozachi askar aka chiroyli ekan. Askar aka? Askar aka? Kitayskiy roza. 10 ming so'm beribdi. Mana katta kitayskiy roza, pyostrisi. Barki mana. 3 xil svet, pushti, oq, moloshniy и yashil, 4 xil ekan. Mana biz Kanarskiy, bu ham bizniki. 80 tadan olib chiqayotgandik. Mashq qoldi. Kanarskiyda 10 ming so'm beryapmiz. Buni 15 ming beryapmiz. Washington jupa 15 ming so'm beryapmiz. Hozir sekin qo'shnilar gullarini ko'rsatib, obzor qilib beramiz. Hoji aka, Jahongir aka men odam edi. Akmashev turing gapirasiz-ku. Nechi pul gigant? Gigant 65 ming. Ha, bu kichikmi? Ha, haligi ekan. Mana qo'yib turay, urinmasin. 65 mingdan. Mollarchi? Kichkina. 25 mingdan bo'lingan. Lolachi? Lola 120 ming. Sifat film 45 ming lira aka. Sifat film 45 ming ekan. Mana mana. Bu ham manondan aka. Nechi pul dedingiz? 65 ming. Bu 90 minglikmi bu? 90 minglik. Sikaschi? Sikasi 120 ming so'm, narigi 85 ming so'm. Akram aka nomerini aytib yuborasiz endi. 94 437 437 08 08 80. Akram akani jiyani bo'ladi bu ham. Bizni joy mana Jahon bozoriga bunday kirganda, tepadan tushganda Jahon bozor Ravatda chap tomoni. Kaktusni 33 ming. 33 ming. Ha, buni 85 ming beryapmiz. Archa jon. Bariga 200 45 ming sotdi. Qachon keladi? Bizniki aniq bilmadim aka, ammo. Biror oyda kelib qoladi. Bu karitsami? Oli zo'r daraxt. 50 mingdan. 50 ming so'm opa. Paki plastmassaga o'xshab ketadi. Ovozini. Akam bo'ladi. Davay naryoqqa to'lab yuboring. Karitsani nima qiladi? To'laylik, so'rashyapti. Zamiya, bizni zamiyadan ekan. Yo'q, bitta razmer kichik ekan. Hozir aka nechi pul qo'lingizda? 140 ming ekan. O, mana gigantlari bor ekan, hozir kelib olsin, so'raymiz. Lola nechi pul? Muhammad Zarif aka. Lola. Lola 110 ming so'm. 110 ming. Mana-chi? 100 ming. 100 ming. Uni oladi-chi? 100 ming bular. 100 ming. U odam bor ekan, kallasi ko'ring ya. Ha, bo'lib chiqadi. Archalari 100 ming so'm. Kraton 75 ming yo 85 ming. 95 mingdan. Ha, guzmaniyalar Hop, 70 ming atrofida bo'lsa kerak. Mana antirumi 55 ming. Yo'q, 90 dan bo'lsa tova to'g'risi. Abdulla akam Tirikchilik sizdan tirikchilikda. Abdulla akam trend Kimdiriki ehson bo'lsa unda bo'lmay Ma qoladi. trenddagi xrizantema nechi pul ekan? 60 ming so'm. 60 ming. Sifat film 45 ming. 40 ming. 35 ming so'm chiqaradi. Ha, 35 dan berishadi. Necha kichikroq ekan? Qora rangli tanada. Keling mana opa. Assalomu alaykum. Nechi pul uni? Mana X o'ramidi? Nechi pul? Sora. 70 ming. 70 ming so'm. X o'rami aka? Yangi soatlar ha. Shamshodchi? Shamshodimiz 80 ming so'mdan oladi. 80 ming. Baba shundan ham bir qiziqing. Bu yangi ekan, yangi sort. Yangilik. Bakana anaqasi, sifrasi boshqa boshqa. Nechi pul beribsizlar? Bularni 100 ming so'mdan to'rttalik. Tahirani 90. Bu Tahir emas, bu Radir Mahira. Radir Mahira, Tahira bittada pasti. Bitta o'rmonda o'sadi aka. To'g'ri. Hov. Konteyner bitta. Ha. Bitta konteynerda keladi. Strelitsa. Kattaligi, bo'ylari 325 mingdan. Kusti 6 talik ekan, katta ekan. Go'zal. Bir tomonda baklari jicha qiyib yuboriladigan holat. Mana shuni tagidan qiyib yuboriladi. Sabab bu furani ichida, yashil ichida bunday yotib kelganiga bu baki jicha urinadi. Lekin bu tez bak yozadi. Tez bak yozadi. Joni qattiq narsa. Bolasi nechi pul aka? 100 ming so'm ekan. Nima ekan Shokir aka? Janaqa ekan, a? Nechi pul? Nechi pul dedi? Buni 90 ming dedimi ya 85 ming dedi. Qorabak ekan. 90 ming, 80 ming bo'ladi. Bo'yiga hisoblaganda. Bu 50 minglik emasmi? Nechi pul? Nechi pul? Abdulla aka. 50 ming. 50 ming. Radir Mahira 250 ming so'm. Kofe. Baki plastmasdagi o'xshaydi. Bu nam ko'p joyda ham turaveradi, nam oz joyda ham turaveradi. Pishiq, o'ta chidamli narsa bu. Kofe ham deyishadi odamlar. Radir Mahira 250 ming so'm, 300 ming so'm bu kattasi shtamp. 3 qavat bo'ladi. 3 qavat. Maka qop-qora. Mana 250 ming so'm. Qora zamiya 550 mingdan. Bitta olib chiqishibdi. 550 ming so'm. Yiqilib tushmasin. Hov. Kim?